İnsonga e'tibor va g'amxo'rlik davlat va jamiyatning eng asosiy burchi. Aynan ushbu mezonlar yangilanayotgan konstitutsiyamizning asosini tashkil etib, davlatimizni ilk bor ijtimoiy davlat sifatida e'tirof etilishiga sabab bo'lmoqda. Joylarda o'tkazilayotgan uchrashuvlar, targ'ibot tadbirlarining asosiy mohiyati ham bosh qomusimizga kiritilayotgan o'zgarishlarni keng jamoatchilikka to'laqonli yetkazishga qaratilmoqda. Men uchun yangilik bo'lganlar tibbiyot sohasida ham yangiliklar bo'ldi. Masalan, tibbiyot sohasida sohalarni bepul ko'riklar soni oshgani, zarur dori vositalarini bepul tarqatilishi soni ham oshgani yangilik bo'ldi. Biz O'zbekiston JTL yoshlari, ishchi xodimlari, yangilanayotgan O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasini qo'llab-quvvatlaymiz va 30 aprel kuni bo'lib o'tadigan referendumda barchani faol ishtirok etishga chorlab qolamiz. G'uzor tumanidagi O'zbekiston JTL zavodi ma'muriy binosida bo'lib o'tgan O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyaviy qonuni loyihasining mazmun mohiyatiga bag'ishlangan targ'ibot tadbirida Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari tomonidan o'zgarishlarning xalqimiz hayotidagi o'rni, qonun loyihasining mazmun mohiyati xususida batafsil tushuntirishlar berib o'tildi. Joylarda targ'ibot ishlarini olib boryapmiz. Targ'ibot ishlarida shu narsa ma'lum bo'lyaptiki, fuqarolarimiz befarq emas. Ko'rib odam quvonadi. Mana bir hozir ham katta bir tashkilotda mana jetil tashkilot turibmiz. Bu yerda ham barcha fuqarolar o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan, referendumga munosabati bilan, umuman o'zini huquqiga bo'layotgan o'zgarishlar bilan befarq emas, ko'rib odam quvonasiz. Demak, mana shunday holatda o'ylaymanki, konstitutsiyaga kiritilgan o'zgarishlarga barcha fuqarolarimiz befarq emasligi avvalo bizlar yutug'imiz. Mana konstitutsiyaga kiritilgan o'zgarishlarda naqadar to'g'riligini bir isboti desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Har kimning mehnati uchun hech qanday kamsitishlarsiz hamda mehnatga haq to'lashning belgilangan eng kam miqdordan kam bo'lmagan tarzda adolatli haq olish huquqi kafolatlanmoqda. Tadbirda ishtirokchilar, ayniqsa zavodning yosh ishchi xodimlari xuddi shu kabi ta'lim, mehnat qonunchiligi, shaxsiy huquqlar yuzasidan o'zlarini qiziqtirgan savollarga mutaxassislardan batafsil javoblar olishdi.